mana Qozog'istonga ham o'tdik. Necha kilometr yurdim bilmadim, hali hop probka to'xtagan yo'qdi hali. Lekin ancha yurdim. Ayniqa qorramlar oraga tiqilib oladi-da mana. Bu uzun mashina bo'lsa Akjar hala tugaga yo'qdi, mana qarang. Bu 20 kilometrdan ham oshiq u probka. O'zbekistonga kirish, Qozog'istonga kirib, O'zbekistonga. Samali qaytsak mana shunaqa bo'ladimi deyman-da. Yuragim siqilyapti endi. Bugun kechasi 1:30 da kirdik. O'zbekistonga kirib, ertalab chiqib, mana chiqib ketdik o'sha soat 11 da. 11 da chiqib ketdik. Mana hozir necha bo'ldi bilmayman. Rashkalar soat yuribman. Sabr yo'qlar bormayapti mana. Ko'rsatay deb. Faqat buni men nimada ko'rardim? YouTube'da ko'rardim. Real mana o'z ko'zim bilan ko'ryapman, real. O'zbekistonga kelyapman Xitoy mashinalari. 5 kishi Xitoyga ketyapmiz hozir, 5 ta avtobus. Divide mashina olib kelgan ketyapmiz. Bu ham yama shaqirlayotganda shaqir qilib. Probkani ko'rsatay dedim-da mana. Transportning kelyapti adashmasam. Ana, xullas. Oxiri mana shu yerdaga mana, oxiri shu yerda. Ketyapmiz. Saraka qo'yishimiz kerak hali. Choy ichishimiz kerak hali. Begar tiqdi-da bu. Men sig'amanmikan endi. Sig'aman ekan. Ana to'xtadik. Ana yetib keldik dedi-yu, xalostoy. Shunday gaplar mana azizlar, men mashina hali obzor qilamiz hozir xudo xolasa. Videoni keyin chiqaramiz.